Abdulmajid aka shuncha paytdan beri tanishmiz. Shunaqa ishlar qilib yurgan ekansiz. Ne bir og'iz aytmagan ekansiz. Ana kuni ustoz Ibrohim Gulyamov darslariga boruvdim. O'sha paytda Abu Solih Fuchs sahnaga chiqib, Mehr 20 fondi to'g'risida ma'lumotlar berib qoldilar. O'shanda keyin yaxshilab qiziqsam, qurbonlik hayitga yengillashtirish maqsadida mana shunaqa loyiha boshlaganmiz deb aytib qoldilar. Kelsam, hamda siz turishingizni qarang. 6-yil bu yil xudo xolasa. 6-yil mana shunaqa ish odamlarning ishini yengillashtirish uchun nomligidan qurbonlik qilib berib, haqdor oilalarga tarqatib beramiz. Aka, sizlarga qurbonlik topshirmoqchiman. Buni tartibi qanaqa bo'ladi? Xo'p, tartibini boshdan tushuntirib beradigan bo'lsam, hozir siz bilan birga bitta qo'y tanlaymiz. Tanlangan qo'yni aralashib ketmasin deb bunaqa berkalab qo'yamiz. Raqamini qarang 0070. Berkalab qo'yamiz. Navbati kelganda men sizga vakil bo'lib, ya'ni qurbon hayiti boshlangan kunni men sizga vakil bo'lib, so'yib, sizga so'yilayotgan jarayonni sizga tashlab beraman. Demak, qurbon hayitini bemalol oilam bilan maza qilib dam olishga o'tkazsam bo'ladi. Biz sizga video hisobotlarini berib qo'yamiz. Eng muhimi, shu haqdor oilalarga yetkazib berishga va'da beramiz. Mashalloh, juda ham zo'r narsa boshlabsizlar aka. Hurmatli tadbirkorlar, men ham siz kabi tadbirkorman. Agarda siz qurbonlik hayitini oila davrasida maza qilib o'tkazishni xohlasangiz, qurbonlikka oid masalalarni Mehr 2020 jamoasiga bemalol ishonib topshirsanglar bo'ladi.